Amir nima deyapti, qaranglar. Voy. Sizlar uchun mana yengisi, ko'ryapsizlar, свежак, сочный chiqadigani, to'rtta zo'ri kelgan, sizlar uchun kelgan. Amir nima deyapti, qaranglar. Voy. Ko'ryapsizlar, krevetkali tortimiz, именно лосось, тунец, палтус baliqlari bilan sizlar uchun olib kelib qo'yganmiz. Nay, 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 nay. Buni o'zi ko'rinishi ham chiroyli, ishtahani ochadigan, maza qilib yesanglar bo'ladi. Bolalarga bersanglar ham bo'ladi. Qo'rqmasdan faqat immunitetni ko'taradi. Hech qanaqa zarari ham yo'q. Faqat foyda bo'ladi. Omega 3lari bor. Ketdi. Bismillahirrohmanirrohim. Voy. Bekorga aytmadim, zo'r deb. Haqiqiy zo'r. Tug'ilgan kunlarga tabriklab yuborsanglar ham bo'ladi. Подарка ni chempioni. Hatto uyga olib turib maza qilib o'zinglar ham yesanglar bo'ladi. Beshakan Eka bozor 36-do'kon. Shunaqa chiroyli tortlarimizga kelaverasizlar. Xayr.